Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Hozir darsimiz 3-sinflarda o'qish darsi. O'qish fani fanlar ichra a'losi, o'qish fani fanlarning eng donosi. Bolajonlar, agar o'quv qurollaringiz taxt bo'lsa, daftaringizni ochib, bugungi mavzuni yozib qo'ying. Bugun sizlar bilan o'qish darsidan Berdaq qalamiga mansub bolam she'rini o'qib o'rganamiz. Qani menga aytingchi bolajonlar, sizlar bilan qaysi bo'limni o'qib o'rganayotgan edik? Ya'ni ana shu bo'limga doir juda ko'p bobolarimiz haqida hikmatlar, ularning hayot yo'llarini o'rgandik. Bu qaysi bo'lim edi? To'g'ri topdingiz. Bu bo'limning nomi ulug'lardan o'rganamiz bo'limi. Va aynan mana shu bo'limda bizning faxrimizga aylangan buyuk bobo kalonlarimizning yashab, ijod qilgan asarlarini, ularning yo'llarini, ularni ijod yo'llarini o'qib, o'rganib kelmoqdamiz. Va bugun, ya'ni ana shunday bobo kalonlarimizdan biri Berdaq hayoti bilan tanishamiz. Va Berdaq qalamiga mansub bolam she'rini o'qib o'rganamiz. Donolarning donosi matni kimning qalamiga mansub? Bolajonlar, sizlar bilan oldingi o'qish darsimizda donolarning donosi matnini o'qigan edik va ushbu matn yuzasidan suhbat o'tkazgan edik. Yodingizdami? Mana shu matn kimning qalamiga mansub? To'g'ri topdingiz. Bu Abduqodir Haytmetov edi. Abduqodir Haytmetov haqida oldingi darsimda ham sizlarga gapirib bergan edim. Abduqodir Haytmetov Dang'ara tumani Qiyoliqum qishlog'ida tavallud topganlar. Abduqodir Haytmetov adabiyotshunos, olim, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan fan arbobi va professor. O'rta Osiyo universitetining sharqshunoslik fakultetini tugatgan. O'zbekiston Fanlar akademiyasi Til va adabiyot institutida kichik, katta ilmiy xodim, direktorning ilmiy ishlar bo'yicha o'rinbosari va bo'lim mudiri bo'lib ishlaganlar. Qani bolajonlar, oldingi mavzuni bir yodingizga solaylik, savollarga javob bering. Matndan, ya'ni donolarning donosi matnidan Navoiyning til haqidagi hikmatini topib o'qing. Ma'nosini tushuntiring. Nima uchun xalqimiz Alisher Navoiy nomini mehr bilan tilga oladi? Shuningdek, Alisher Navoiy ustozlar haqida nima deganlar? Aynan ushbu savollar bilan biz oldingi darsimizni yakunlagan edik va siz ushbu berilgan topshiriqlarni mustaqil ravishda bajarishingiz kerak edi. Qani qo'limizga kitobimizni olamiz va matndan Alisher Navoiyning til haqidagi hikmatini topib o'qiymiz. Siz topdingizmi? Keling, men o'qib beraman, siz tekshirib olasiz. Navoiy bobomizning talay misralari xalq maqollari hikmatli so'zlarga aylanib ketgan. Jumladan, tilga ixtiyorsiz, elga e'tiborsiz. Bu hikmatga eng avvalo o'zlari amal qilganlar. Barcha asarlarida halollikka, mardlikka, yaxshilikka chaqirganlar. Hatto shohning vaziri bo'lganlarda ham xalq uchun juda ko'p yaxshi ishlar qilib, el mehrini qozonganlar. Mana biz matndan Navoiyning til haqidagi hikmatlarini topib o'qib, hatto uni sharhlab ham berdik. Nima uchun xalqimiz Alisher Navoiy nomini mehr bilan tilga oladi bilasizmi? Chunki Mir Alisher Navoiy bobomiz bizga juda ko'p pand nasihatga oid g'azallar, hikmatli so'zlar, hattoki ruboiy va tuyuqlar, juda ko'p ijodiy ishlar qoldirganlar. Ular vafot etgan bo'lsalarda, hali hanuz xalq dilidan, tilidan o'rin olganlar. Alisher Navoiy ustozlar haqida nima deganlar? Ustozlar haqida juda ko'p ijobiy fikrlar bildirganlar. Jumladan aynan donolarning donosi matnida shunday deganlar. Shoir bobomiz ayniqsa ustozlarni ulug'laganlar. Harf o'rgatgan o'qituvchingni hurmat qilib, haqqini uzmoqchi bo'lsang, xazinalardagi barcha oltinlar bilan ham uzolmaysan deganlar.
Biz Navoiy bobomizning asarlarini o'qigan sari uning ma'nosini chuqur-chuqur anglab boramiz. Ha bolajonlar, ularning asarlarida, g'azallarida, umuman ijodiy ishlarida, ijodlarida juda ko'p sermano, serhikmat so'zlar bitilgan. Alisher Navoiy g'azallaridan bilasizmi? Keling, ozgina parcha aytib bering. Alisher Navoiy g'azallaridan. Ko'rgali husningni zoru muttalo bo'ldim senga. Ne baloliq kun edikim, oshno bo'ldim senga. Qayparay paykarga dersen, telba bo'lding bu sifat. Ey paray paykar, ne qilsang, qilmanga bo'ldim senga. Bolajonlar, ushbu g'azalni davomi ham bor, lekin biz vaqtdan foydalanib sizlarga faqatgina parcha keltirdim xolos. Chunki bizda aynan ushbu topshiriqda parcha aytib berishimiz so'ralgan xolos. Jahonda bo'lmasa muallim agar hayot ham bo'lmasdi. Go'zal bu qadar. Ushbu teran fikrlar muallifini kim ekanligini bilasizmi? Bu buyuk bobomiz Abdulla Avloniy. Mana Abdulla Avloniyning teran fikrlari bilan bugungi yangi darsimizni boshlaymiz. Bolajonlar, sizlarga dastlab e'lon qilganimdek, bugun sizlar bilan Berdaq qalamiga mansub bolam she'rini o'qib o'rganamiz. Berdaq o'zi kim ekan deb hayron bo'lyapsizmi? Berdaq asli ismi Berdimurod Qarg'aboy o'g'li. U shoir, Qoraqalpoq adabiyoti asoschisi ham. Avval ovul maktabida, so'ng madrasada tahsil ko'rgan. Alisher Navoiy, Fuzuli, Maxtumquli va Qoraqalpoq shoiri Kunxo'ja asarlarini chuqur mutolaa qilgan. Ulardan hattoki hayot yo'llarida foydalangan va o'rganib chiqqan. U tarixni va xalq og'ziki ijodini juda ham yaxshi bilgan. Bilasizmi bolajonlar, Berdaq o'z davri voqealariga, ijtimoiy munosabatlarga zukkor shoir sifatida baho beradi. Asarlarida tenglik, insonparvarlik, adolat va vatanparvarlik g'oyalari ilgari suriladi. Berdaq ijodida mehnatkash xalqning ahvoli asosiy mavzuni egallaydi va shoir haqiqat uchun, mehnatkash ommaning baxti uchun va kelajagi uchun fidokor kurashchilarni orzu qiladi. Mana bugun bizlarga bolam she'rini yozib qoldirganlar va bugun biz aynan ushbu she'rni o'qib o'rganib chiqamiz. Kitobingizni ochib, xohlasangiz kitobingizdan, xohlasangiz ekrandan ushbu she'rni birgalikda mutolaa qilishingiz mumkin. Hozir men sizlarga Berdaqning bolam she'rini ifodali o'qib berishga harakat qilaman. She'r nima haqida ekan? Birgalikda she'r ustida suhbat o'tkazamiz. Taltaymagin erka bo'lib, yig'lamagin to'lib, toshib, qolmagin och ranging so'lib, mart bo'l yoshlikdan ey bolam. Demak, biz bolalarga, ya'ni sizlarga Berdaq pand nasihat aytmoqda. Ya'ni har doim bilasizmi bolajonlar, ba'zi bir bolajonlar taltayib, yig'lab, hattoki u yuqori sinfga chiqqani sari baribir mana shu erkakligini qo'ymaydi. Biz hozir 3 sinf o'quvchisimiz, bolajonlar. Bizga taltayish yoki yig'lash umuman yarashmaydi. Keyin o'z vaqtida ovqatlarini yemaydi. Shuning uchun ular och, nahor qolib, ranglari so'lib boradi. Siz albatta mana shu bolalar turkumiga kirmasligingiz kerak. Keling, she'rning keyingi misrasiga o'tamiz. Yomon bo'lib tushma ko'zga. Dog' qondirma, dog' qondirma oppoq yuzga. Uchma aslo yolg'on so'zga. Yomondan qoch, yoshsan bolam. Bilasizmi bolajonlar, ayrim insonlar biz uni yomon deya olmaymiz. Lekin ular o'zlarini mana shunday xislatlarga ega bo'lgan insonlar.
Ular bolajonlarimizni yomon yo'lga boshlamoqchi bo'ladilar. Albatta aldab. Lekin siz mana shu aldov yo'lga uchmasdan, umuman tanimagan insoningiz bilan faqatgina salom alik qilsangiz kifoya. Uni bu yoqqa kel deb biror bir ish buyursa, uni aytganini qilmang. Chunki siz aldanib qolishingiz mumkin. Buni albatta ustozingiz, ota-onangiz ham tushuntirib bersa kerak, to'g'rimi? Shuning uchun bu yomon odamlarga qo'shilib, albatta yomon inson bo'lib qolishingiz mumkin. Axir aytishadi-ku, qozonga yaqin yursang, qorasi yuqar deb. Elni qoshingdan qochirma. Yo'q deb boringni yashirma. Quvlik, shumlik yo'liga kirma. Oq ko'ngil bo'l. Doim bola. She'r mazmunini tushundingiz-a bolajonlar? Yo'q deb ba'zi o'quvchilarimiz bor, o'zining narsasini hattoki eng yaqin insonidan, eng yaqin do'stidan qizg'onadi. Yo'q deb turib qoladi. Lekin men o'ylaymanki, ekran qarshisida o'tirgan bolajonlarimizning ichida yo'q deb borini yashiradigan, elni qoshidan qochiradigan mana shunday shum bolajonlarimiz albatta uchramasa kerak. Berdaqni aytishicha, quvlik, shumlik yo'liga kirma, oq ko'ngil bo'l, doim bolam. Biz har doim oq ko'ngil bo'lsak, shundagina yonimizdagi do'stlarimiz, o'rtoqlarimiz har doim biz bilan bo'ladi. Otangdan pandu nasihat. Qo'ldan kelsa bo'l bo'himmat. Birovlar qilmasin uyat. Ertangni ko'p o'yla bola. Demak, faqatgina bugungi kun emas, balki ertangi kunimizni ham o'ylab ish qilishimiz kerak. Mana bolajonlar, sizlar bilan Berdaq qalamiga mansub bolam she'rini o'qib, har bir she'rni misrasini biratola tushuntirib berishga harakat qildim. Lekin bizning she'rimizda pandu nasihat, bo'himmat so'zlari uchraydi. Siz ushbu so'zlarni ma'nosini bilib olishingiz kerak. Pandu nasihat bolajonlar o'g'it va nasihatlar ma'nosida kelgan. Misol uchun, Shodiyor kenja o'g'il emasmi? Otasining bu taqlid pand nasihatlarini ko'p eshitgan. Yoki bo'himmat so'ziga ta'rif beradigan bo'lsak, bo'himmat bag'ri keng, himmatli, sofdil kishilarga qarata aytilgan va biz aynan mana shunday bo'himmat insonlar bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Demak, biz rasmda ko'rib turgan qizalog'imiz kabi xursand, har doim kayfiyatimizni ko'tarib yursak, yoki mana shu rasmdagi bolajonlarimiz kabi bir-birimiz bilan ahil, inoq bo'lib, bir-birimizni yomonlik qilib yonimizdan qochirmasak, albatta berdaq pand nasihatlariga amal qilsak, biz eng yaxshi, eng quvnoq, shu bilan birga eng a'lochi, umuman olganda eng yaxshi fazilat egasi bo'lar ekanmiz. Bolajonlar, bugungi dars sizlarga yoqdimi? Berdaq qalamiga mansub bolam she'rini o'qib o'rganganimizda siz o'zingiz qanday xulosa chiqardingiz? Albatta, o'z xulosangizni yaqinlaringizga so'zlab bering. Bundan tashqari, she'rni ifodali o'qing va berilgan nasihatlarga amal qiling. Bo'himmat so'zining ma'nosini izohlang. Yodingizda bo'lsa, aynan bo'himmat so'zining ma'nosini bugungi darsda lug'at ish orqali o'qib o'rgandik. Siz o'zingiz qanday fikrdasiz? O'zingizni mustaqil fikringizni yozib qo'yishni unutmang. Shu bilan bugungi o'qish darsiga yakun yasasak ham bo'ladi. Bolajonlar, keyingi o'qish darsida ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashib qolaman. Berilgan mustaqil topshiriqlarni o'z vaqtida bajarishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Doim sog' salomat bo'ling. Bugun biz Assalomu alaykum bolajonlar. Ona tili darsiga tayyormisiz? Barcha o'quv qurollaringizni hozirlab olgan bo'lsangiz, ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Bugun sizlar bilan o'tgan darsda o'tilgan mavzuni takrorlaymiz. Ya'ni birlikdagi otlardan ko'plikdagi otlarni hosil qilish mavzusini takrorlaymiz. O'tgan darsda sizga 242-chi mashq berilgan edi. Mashq shartiga ko'ra siz ertakni oxirigacha yetkazishingiz kerak edi. Bolajonlar, ertakning davomini yozdingizmi? Men boshqacharoq yozdim. Qani, men yozganimni bir ko'rib chiqaylik. Qadim zamonda Bobotog' yon bag'rida
katta o'rmon bor ekan. O'rmonda ayiq voy, quyon voy, qarg'a voy yashar ekan. Kunlarning birida ko'm-ko'k maysalar ustida yotgan ayiq voy shitirlagan ovozni eshitibdi. Asta borib qarasa, kichkina bir quyon oppoq qog'ozga nimalarnidir yozayotgan emish. Mana shu yerda ertak yakunlangan edi. Lekin ertak yakuniga yetmagan. Sizdan ertakni davom ettirish so'ralgan edi. Men mana bu tarzda davom ettirdim. Quyon voy do'stlariga qiziqarli topishmoq yozibdi. Osmonda oq gulchalar, kechasi ochilar, kunduzi so'nar. Demak, quyon voy yozgan topishmoqning javobini qarg'a voy, ayiq voy topish kerak ekan. Qani sizlar ham ayiq voy bilan qarg'a voyga yordamlashing. Qani topishmoqning javobi nima ekan? Topdingizmi bolajonlar? Juda yaxshi. Demak, topishmoqning javobi yulduzlar. Nima uchun aynan mana shu topishmoqni yozdi deb o'ylaysiz? Quyon voy, chunki biz bugun o'qib o'rganayotgan mavzuyimizdan kelib chiqib, mana shu topishmoqni bergan. Qani, darrov payqadingiz-a bolajonlar? Demak, siz mana shu topishmoq hamda javobidan ko'plikdagi otlarni ajratib oling-chi. Qani, qaysi so'zlar ko'plikdagi otlar? Barakalla. Gulchalar, yulduzlar. Bu so'zlar ko'plikdagi otlar. Nima uchun ko'plikdagi otlar? Chunki ular o'zida lar qo'shimchasini olgan. Nimalar? Gulchalar, nimalar? Yulduzlar. Demak, ko'plik qo'shimchasi olgani uchun bu so'zlar ko'plikdagi otlar ekan. Juda yaxshi. Ana endi quyon voy yana bitta topishmoq beribdi. Qani, birgalikda topaylik bolajonlar. Ayiq voy bilan qarg'a voyga yordamlashaylik. To'rt o'rtoq bor. Zo'r ishi. Odam, olam tashvishi. Har biri xursand etar. Izma-iz kelib ketar. Bu topishmoqni siz o'qish darsida ham o'qib o'rgangan edingiz. Yodingizga tushdimi? Juda to'g'ri. Demak, bu yil fasllari. Bahor, yoz, kuz hamda qish. Ana endi diqqat bilan razm soling. Ekranda berilgan topishmoqni hamda javobini ko'rib chiqing. Qani, bu yerda ko'plikdagi ot bor ekanmi? Agar bor desangiz, qani qaysi so'z ko'plikdagi ot? Topdingizmi? Barakalla. Demak, bu yerda ko'plikdagi ot fasllari so'zi. Chunki bu so'zda ko'plik qo'shimchasi bor. Demak, quyon voy yozgan topishmoqni qarg'a voy, ayiq voy topishiga yordamlashdik. Barakalla bolajonlar. Ana endi mana shu mashqda birlikdagi otlarni aniqlash ham kerak edi. Qani, aniqladingizmi? Birlikdagi otlarga zamonda, bobo tog', yon bag'rida, o'rmon, o'rmonda, ayiq voy, quyon voy, qarg'a voy, ovozni, quyon, qog'ozga, topishmoq. Demak, mana shu otlarni siz ham birlikdagi otlar deb hisoblaysizmi bolajonlar? Siz ham aynan shu so'zlarni agar birlikdagi otlar degan bo'lsangiz, siz to'g'ri fikrdasiz. Ana endi biz birlikdagi otlarni aniqlab oldik. Navbat endi ko'plikdagi otlarga. Qani bolajonlar, ko'plikdagi otlarni ham aniqlaymiz. Ko'plikdagi otlar kunlarning, maysalar,
do'stlariga. Ba'zi bolajonlar, bu matnda do'stlariga so'zi yo'q edi-ku degan javobni berishyapti. To'g'ri, bu matnda kunlarning maysalar so'zlari berilgan. Do'stlariga so'zi men ertakni davom ettirganimda ishtirok etgan so'z. Shuning uchun do'stlariga so'zini ham qo'shdim. Tushunarli bo'ldimi bolajonlar? Juda yaxshi. Ana endi darsligimizdagi 243 mashqqa qaraymiz. Rasmni diqqat bilan kuzating. Rasm va ko'rganlaringiz asosida chimyonda mavzusida matn tuzing. Rasmga qaraymiz bolajonlar. Siz chimyonda bo'lganmisiz? Juda yaxshi. Chimyonda demak, o'z ko'rganlaringiz asosida ham matnda ishtirok ettirishingiz mumkin. Aynan shu gaplarni. Rasmdan ko'rdik. Vaqt berildi sizga. Demak, matn tuza oldingizmi? Juda yaxshi. Tuzgan matningizni ana endi ekranda berilgan matn bilan bir solishtirib ko'ramiz. Demak, sizlar ham mana shu gaplardan foydalangan bo'lishingiz kerak. Chimyonda. Yakshanbada chimyonga bordik. Tog' etagidagi tepalikda chana uchayotgan bolalarni va katta yoshdagi kishilarni ko'rdik. Ukam bilan men mazza qilib chana uchdik. Akam chang'i bilan cho'qqidan pastga tushar va yana cho'qqiga ko'tarilardi. Tog' etagida dam oluvchilar uchun oshxona, choyxonalar ishlab turibdi. Demak, sizlar ham shu gaplardan foydalandingizmi? Juda yaxshi bolajonlar. Ana endi biz mana shu mashq shartiga ko'ra, demak, avval birlikdagi, keyin ko'plikdagi otlarni aniqlaymiz. Birlikdagi otlarni ko'rib chiqdingizmi bolajonlar? Buni yozishingiz shart emas. Birlikdagi otlarni ko'rib chiqqan bo'lsangiz, ana endi ko'plikdagi otlarga qarang. Topdingizmi? Juda yaxshi. Demak, ko'plikdagi otlar bolalarni, kishilarni, dam oluvchilar, choyxonalar. Demak, mana shu otlar ko'plikdagi otlar ekan. Darslikdagi 244-chi mashqqa qaraymiz. Berilgan so'zlardan ko'plikdagi otlarni hosil qiling va yozing. Demak, mashqda berilgan so'zlarni o'qiyman. Tuxum, buloq, metall, medal, darvoza, qo'rg'on. Demak, bizga 6 ta so'z berilgan. Bu so'zlarni, demak, bu so'zlar o'zi qaysi so'roqqa javob bo'ladi? Juda to'g'ri. Nima so'rog'iga javob bo'ladi? Bu so'zlar birlikdagi otlardir. Ana endi ko'plikdagi otlarni hosil qilamiz. Birinchi so'z tuxum. Demak, tuxum nima so'rog'iga javob bo'ladi? Buni ko'plikdagi otga aylantirishimiz uchun demak, tuxum so'ziga lar qo'shimchasini qo'shamiz. Ana endi tuxumlar. Nimalar? Tuxumlar so'zi hosil bo'ldi. Siz bolajonlar bu so'zlarni daftaringizga yozib boring. Keyingisi, demak, buloq. Buloq so'ziga lar qo'shimchasini qo'shamiz. Natijada buloqlar so'zi hosil bo'ldi. Ko'rdingizmi bolajonlar? Metal. Bolajonlar, e'tiboringizni bir daqiqaga qaratmoqchi edim.
Siz hozir aytgan bo'lishingiz mumkin. Bu axir oltin kodi. Siz tabiatshunoslik fanida metallar mavzusini o'qib o'rgangansiz. Metallarga faqat oltin emas, balki metallarga kumush, mis, alyuminiy, temirlar ham metal hisoblanadi. Demak, bu oltin ham metal, qimmatbaho metal hisoblanadi. Metal so'ziga diqqat qiling. Demak, metal so'zi ikkita l bilan yoziladi. Va bu so'zga ko'plik qo'shimchasini qo'shamiz. Lar qo'shimchasini qo'shdik. Metallar so'zi hosil bo'ldi. Yozilishini yodingizda saqlang. Keyingi so'z medal. Medal so'zida bitta l, demak, metal, medal so'zlari bir-biriga o'xshash ekan, lekin bularning farqli tomoni ham bor albatta. Chunki medal d bilan yoziladi, bu umuman boshqa so'z, metal boshqa so'z. Demak, medal so'zi nima so'rog'iga javob bo'ldi? Bitta mana medal. Bu so'zga lar qo'shimchasini qo'shdik. Natijada medallar so'zi hosil bo'ldi. Bir nechta medal. Yozyapsizmi bolajonlar? Ulguryapsizmi? Juda yaxshi. Darvoza. Darvoza so'zini yozamiz. Ana unga lar qo'shimchasini qo'shamiz. Demak, darvozalar so'zi hosil bo'ldi. Birlikdagi otga ko'plik qo'shimchasini qo'shib, biz ko'plikdagi otlarni hosil qilmoqdamiz. Va keyingi so'z qo'rg'on. Qo'rg'on so'ziga lar qo'shimchasini qo'shamiz. Natijada qo'rg'onlar so'zi hosil bo'ldi. Yozdingizmi bolajonlar? Ulgurdingizmi? Juda yaxshi. Bolajonlar, mana biz o'tgan darsda ham, bu darsda ham birlikdagi otlardan ko'plikdagi otlarni hosil qilishni o'qib o'rganmoqdamiz. Bu mavzu sizga tushunarli bo'lyaptimi? Demak, birlikdagi otlardan ko'plikdagi otlarning farqi lar qo'shimchasi orqali ekan. Demak, lar qo'shimchasi ko'plikdagi otlarni hosil qilar ekan. Ana endi mustaqil topshiriq beraman. 245-mashqni belgilab oling. Berilgan so'zlarga ko'plik va so'zlarni o'zaro bog'lovchi qo'shimchalarni qo'shib yozing. Demak, so'zlar berilgan: mashq, ko'ylak, chiroq, hodisa, ertak, butoq. Bu so'zlarga ko'plik qo'shimchasi qo'shib, undan so'ng, demak, so'zlarni o'zaro bog'lovchi qo'shimchalarni qo'shib yozasiz. Qani bolajonlar, so'zlarni o'zaro bog'lovchi qo'shimchalar qaysilar edi? Bir yodingizga tushirib olaylik. Albatta, to'g'ri, ning, ni, ga, da, dan qo'shimchalari, demak, so'zlarni o'zaro bir-biriga bog'lovchi qo'shimchalar ekan. Siz bu so'zlarga ko'plik qo'shimchasini, undan so'ng so'zlarni o'zaro bog'lovchi qo'shimchalarni qo'shib yozasiz. Va albatta, mana shu so'zlar ishtirokida ikkita gap ham tuzib yozing. Vazifa tushunarli bo'ldimi? Juda yaxshi. Siz agar vazifani tushunib olgan bo'lsangiz, ana endi keyingi darsda uchrashguncha sizlar bilan xayrlashib qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Hozir darsimiz 3-sinflarda tabiatshunoslik darsi. Bolajonlar, marhamat qilib daftaringizni ochib, yangi mavzuni yozib qo'ying. Bugun sizlar bilan manzarali o'simliklar nomli mavzuni o'qib o'rganamiz. Odatga ko'ra, sizlar bilan qanday tayanch so'zlar haqida gaplashishimizni aytib o'tsam.
Oldingi o'rganilgan bilimlarimiz bilan birgalikda yangi mavzuga oid tayanch so'zlar ham mujassam. Ya'ni manzarali daraxtlar, eman, chinor, akatsiya, oqqayin, terak, tol, manzarali butalar, ligustrum, tuya, atirgul, chinnigul, marmarak ya'ni nargis guli, rayhon, qo'qon gul, kartoshka gul va gulbeyor. Mana shu bilimlarimizni sizlar bilan bugun o'rtoqlashamiz va o'qib o'rganamiz. Lekin oldingi mavzuga oid bilimlarimizni bir qayta mustahkamlab olsak. Bolajonlar, sizlar bilan oldingi darsimizda esingizdami? Bir qancha mevalarni, hattoki urug'larni joylashganini o'z ko'zimiz bilan tajriba usulida ko'rgan edik. Siz qani bolajonlar savollarga javob beringchi. Gilos va o'rik qachon pishadi? Qaysi oyda? Qaysi faslda? To'g'ri topdingiz. Gilos bilan o'rik asosan bahor faslida pishadi. May oyi boshida gilos, may oyi oxiri va iyun oyi boshida, demak iyun bu yoz fasli, demak yoz fasliga o'tish arafasida o'rik hamda ertagi olma mevalari pishib yetiladi. Nok va olma. Mana rasmda ko'rib turibsiz. Juda ham shirin nok, to'g'rimi? Olma ham undan ham shirin. Mana shu nok va olma mevalari asosan qachon yetiladi? İyul va avgust oylarida nok va olma mevalari pishadi. Behi sentyabr va oktyabr oylarida yetiladi. Behini ham urug'ini oldingi darsimizda kuzatgan edik. Qanday joylashganini yodingizdami? Ha bolajonlar, biz barcha mevalarni urug'larini kuzatishimiz kerak. Qanday joylashadi? Ularning shakli, rangi hammasi haqida qiziqib o'rganishimiz kerak. Chunki biz bu mevalarni sevib iste'mol qilamiz. Iste'mol qilgan har bir mevamiz haqida qiziqib ko'rishimiz kerak albatta. Demak, oldingi darsimizda sizlar bilan quyidagi mevali daraxtlar haqida o'qib o'rgandik. Jumladan anor bu butasimon mevalarga kiradi. Olma, nok, behi, o'rik, shaftoli bular barchasi mevali daraxtlar turkumiga kiradi. Mana oldingi darsda olingan bilimlarimizni bir qaytarib oldik. Bugungi darsda sizlar bilan manzarali daraxtlar va butalar haqida o'qib o'rganamiz. Manzarali daraxtlar va butalar ko'cha bo'ylari va xiyobonlarda tol, chinor, akatsiya, shumtol, oqqayin, terak, eman kabi manzarali daraxtlar o'stiriladi. Suv bo'ylarida esa majnuntollar o'sib yotadi. Bolajonlar, demak ko'rib turganingiz mana bu manzarali daraxtlar, siz ularni taniysiz, uchratgansiz. Hozir mana shularni nomlari bilan sizlarni tanishtiraman. Tol daraxtlar. Bu tol daraxti ko'proq ariqlarni bo'yida o'sadi. Chinor daraxti. Chinor daraxti ko'p yillik tarixga ega. Ya'ni ko'p umr ko'radi. Hatto chinor daraxtining tagida odamlar salqinlab o'tirishadi. Akatsiya daraxti. Bilasizmi bolajonlar, akatsiya daraxtini siz ko'rgansiz. Shamol bo'lganda yoki erta bahorda uning gullari juda ko'p uchadi havoda. Ana o'sha daraxt akatsiya daraxti. Terakni endi bilmagan o'quvchi bo'lmasa kerak. Chunki terak juda ham uzun bo'lib osmon falakka qarab ko'tarilib mana shunday o'sadi. Terakni ham yog'ochdan foydalanish maqsadida ekib o'stiriladi. Eman daraxti. Eman daraxti ham manzarali daraxt sifatida ekiladi va o'stiriladi. Bolajonlar, bularning hammasi manzarali daraxtlar turkumiga kiradi. Ular ko'chalar, xiyobonlar va istirohat bog'larini shunday bezab turadiki, ko'rgan odamni ko'zi quvnaydi. Yozda ularning soya salqinida maza qilib dam olamiz. Bunday manzarali daraxtlar havoni kislorod bilan boyitadi. Ya'ni ular o'zlarini barglari, poyalari yordamida havodagi keraksiz karbonat angidrid gazlarini yutib, o'zlaridan kislorod chiqarish xususiyatiga ega. Shuning uchun ham odamlar ularni juda ko'p ekib, ularni foydali xususiyatlari uchungina ekib, yetishtirishadi va ko'paytirishadi. Bundan tashqari manzarali daraxtlar uylarni shamoldan to'sib turar ekan. Havoni chang va mashinalardan chiqayotgan zaharli gazlardan
tozalash xususiyatiga ham ega ekan. Shuning uchun odamlar juda ko'p ko'rib turganingizdek daraxtlar ekishadi. Qancha ko'p daraxtlar ekilsa, havo shuncha toza bo'lar ekan. Daraxtlarni sindirgan, ularga zarar yetkazgan o'rtoqlaringizni ko'rsangiz, albatta ularni hushyorlikka chaqiring. Chunki mana o'zingiz ko'rib, o'zingiz eshitib guvohi bo'ldingiz, bu daraxtlarni koni foyda ekan. Ular havoni tozalabgina qolmasdan, uylarni chang-to'zonlardan saqlab turar ekan. Bizning organizmimiz uchun kerak bo'lgan kislorod bilan ta'minlar ekan. Qancha ko'p daraxt bo'lsa, ana o'sha yerda havo ham shuncha toza bo'ladi. Toza havo esa bu sog'lik garovi degani. Hovlilarda o'stiriladigan mana bunday ligustrum va tuya butalari yashil devorlar hosil qiladi. Ular yil bo'yi yashil bo'lib turadi. Qishda ham ular so'lib yoki sarg'ayib, barglari to'kilib ketmaydi. Ana endi bolajonlar, sizlar bilan ajoyib o'simliklardan biri bo'lgan gullar haqida gaplashsak. Gullarni ko'rgan odamni bahri dil ochiladi, to'g'rimi? Chunki u go'zallik elchisi deyiladi. Ko'proq onajonlarimizga, ko'proq qizlarga birinchi sovg'a sifatida gul taqdim etiladi. Chunki gulday chiroyli bo'l, mana shu gulni ko'rganda odamning kayfiyati ko'tariladi. Gullar manzarali o'simliklar hisoblanadi chunki. Hovli va xiyobonlarda o'stiriladigan gullar shular jumlasiga kiradi. Ayniqsa atirgul, chinni gul, kartoshka gul, gulbeor, marmarak, ya'ni nargis guli. Mana shu gullar o'zining xilma-xilligi, xushmanzaraligi bilan odamni o'ziga jalb etadi. Bu gullarning barchasi madaniy o'simliklar hisoblanadi. Ular odamlar tomonidan ekiladi va parvarish qilinadi. Bolajonlar, e'tibor berganmisiz maktabni gulzorlarda? O'zingiz o'qib, ta'lim tarbiya olayotgan maktabingizni har bir burchagida, ya'ni hovlisida maktab gulzorlari tashkil etilgan. Maktab gulzorlarida turli xil gullar bo'ladi, to'g'rimi? Gulzorda chinni gul, qo'qon gul, rayhon, shoyi gul va juda ko'p atirgullarni uchratish mumkin. Biz mana shu gulzordagi gullarni doimo parvarish qilamiz va ularni begona o'tlardan asrab parvarishlaymiz. Uning novdalari kuz oxirida kesib qo'yiladi. Bolajonlar, siz o'zingizni maktabingizdagi gullarni parvarish qilasizmi? O'zingiz o'quvchi sifatida maktabingizga biror bir gul ekkanmisiz? Agar hali ulgurmagan bo'lsangiz, albatta bahor fasli kelganda bu ishni amalga oshirishingizni tavsiya qilaman. Chunki qancha gul chiroyli bo'lsa, tabiat ham xuddi mana shunday chiroyli tus oladi. Bahor kelib, kunlar iliy boshlashi bilan atirgul barg chiqara boshlaydi. Ular o'sib, yangi novda poyalarga aylanadi. Poyalardan yana novdalar ko'karib, barglar bilan birga g'unchalar o'sib chiqadi. Atirgul may oylarida ochila boshlaydi. Uning guli chiroyli, hidi ham ancha xushbo'y bo'ladi. Atirgullarni hech hidlab ko'rganmisiz bolajonlar? Ha, uning hidi xushbo'y bo'ladi. Erta bahordan boshlab vaqti-vaqti bilan gulzordagi barcha gullarning tagi yumshatib turiladi, sug'orib turiladi. Ular orasidan o'sib chiqqan begona o'simliklar yulib tashlanadi. Bolajonlar, shu o'rinda savol tug'iladi. Agar biz gullarni begona o'simliklardan tozalamasak, qanday hodisa yuz beradi? Biz buni oldingi tabiatshunoslik darsida ham o'qib o'rganganmiz. To'g'ri topdingiz. Agar biz gullarni begona o'simliklardan o'z vaqtida xalos qilib, ularni avaylab himoya qilib turmasak, begona o'simliklar gullarga berilgan o'g'itlarni va gullarga qo'yilgan suvlarni o'ziga shimib oladi. Natijada biz gullarni so'litib, nimjon holatga keltirib qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun albatta ularni begona o'tlardan vaqti-vaqti bilan tozalab turiladi. Bolajonlar, ekranga e'tibor bering. O'z qo'limiz bilan yasaymiz. Nima ekan bu? To'g'ri, bu atirgul. Bolajonlar, qo'limdagi gullarga e'tibor bering. Ular ekrandagi gullarga o'xshaydimi? To'g'ri, qisman o'xshaydi. Qizilligi tomonidan o'xshaydi, to'g'rimi? Bu ham qizil gul, qo'limdagi gul ham qizil gul. Qo'limdagi gulni aynan sizni tengdoshlaringiz yasagan desam, adashmayman. Ishonmaysizmi? Ha, bolajonlar, bu gullar aynan qo'l mehnatlari. Sizni ham mana shunday gul yasagingiz kela boshladimi? Hozir men sizlarga ajoyib atir gullarini yasashni o'rgataman.
Va o'zingiz qo'lingiz bilan yasagan atirgullaringiz siz uchun albatta qadrli bo'ladi deb o'ylayman. Buning uchun men sizlarga yodingizda bo'lsa, oldingi tabiatshunoslik darsida ta'kidlab o'tgan edim. Gul qog'ozi kerak bo'ladi. Yana mana bunday g'ijim qog'oz bu magazinlarda, do'konlarda sotiladi. Topish mushkul emas. Mana bunday ko'rib turganingizdek cho'plar kerak bo'ladi. Bu cho'plarni ham do'konlarda ko'p uchratish mumkin. Buni ham topish mushkul emas. Va bizlarga yana yopishtirgich va ajoyib sizlarni sevimli konfetlaringiz kerak bo'ladi. Mana bu gul qog'ozlardan, ya'ni qizil gul yasamoqchi bo'lsangiz, xuddi qo'limda turgandek shakllar kesib qolasiz. Ko'rib turibsiz, qo'limda juda ko'p shakllar turibdi. Bu shakllarni qancha ko'p qirqib olsangiz, bolajonlar, shuncha ko'p gul yasaysiz. E'tibor bering, bu gul qog'ozlarni kesib olganingizdan so'ng, mana bunday qilib gul barglarini tayyorlab olamiz. E'tibor bering bolajonlar. Gul barglarini g'ijim qog'ozdan tayyorlaganligimiz uchun u mana shu holatga keladi. Ya'ni o'rtasini ko'rib turganingizdek yoyib chiqamiz. Faqatgina o'rta qismini. Yuqorigi va quyi qismi esa o'z holicha qoladi. Bizga hozircha 5-6 tasi yetadi. Bir dona gul yasab ko'rsatmoqchiman va mana bunday tasmalar ham kerak bo'ladi. Bu tasmalar ko'rib turganingizdek yashil rangda. Bu tasmalarimizni chetga qo'yib turamiz. Va mana bu cho'pni olib, birinchi bosqichda konfetlarimizni olamiz. Konfetlarimizni shakli istalgan usulda bo'lishi mumkin. Va konfetlarimizni ko'rib turganingizdek pastki qismini ochib, cho'plarimizni solamiz. Va konfetlarimizni yana qaytib o'rab, qo'limizni qo'yib yormasdan mana bu gul qog'ozlarimizni, buklab chiqqan gul qog'ozlarimizni xuddi gulni barglari kabi birin ketin yopishtira boshlaymiz. Albatta, yelim bilan emas, quruq birlashtiramiz bu qog'ozlarni, gul qog'ozlarni. Gul qog'ozlarni oldindan tayyorlab qo'ygan bo'lamiz. Ko'rib turibsiz, hozircha gulimiz g'unchaga o'xshab chiqyapti. Va mana shu g'unchalarni biz gul kabi ochiltiramiz. Keyingi bosqichda albatta. Mana, ko'rib turibsiz, hozircha 6-chi gul qog'ozini o'rayapman. Gul qog'ozlarini qancha ko'p o'rasangiz, sizning atirgulingiz shuncha ko'p ochiladi. Agar qancha kam o'rasangiz, u g'uncha kabi yopilib turadi. Mayli, hech qisi yo'q, g'unchasi ham chiroyli chiqadi. Mana, yetadi hozircha shu gul qog'ozi. Gul qog'ozini mahkam ushlab, quyi qismidan mana bunday yopishtirgich yordamida, bu hammada bor bolajonlar. Yaxshilab ko'rib turganingizdek birlashtirib olamiz. Chunki gul qog'ozlarimiz chiqib ketmasligi uchun. Qancha ko'p barglarini yopishtirsak, mana shunday gullarimiz juda ham chiroyli va bejirim ko'rinishga ega bo'ladi. Ko'rib turibsiz, men hozir sizlarga tayyorlab qo'ygan 7 dona gul bargidan foydalandim va uni quyi qismini mahkam ushlab, mana bunday yopishtirgich yordamida, albatta o'zingizni kuchingiz yetmasa, yaqinlaringizni yordamga chaqirishingiz mumkin. Yaxshilab birlashtirib olamiz. Chunki gul qog'ozlari chiqib ketmasdan mustahkam bo'lishi uchun. Mana ko'rib turibsiz, men bularni mustahkamlab oldim. Va qaychi yordamida ortiqchasini kesib tashlaymiz. Dastlab ko'rsatgan mana bu tasmam yordamida gulni bandini yasaymiz. Ya'ni yopishtirgich ichida qolib ketadi. Mana bunday o'rab boramiz. Sekin astalik bilan quyi qismiga tusha boshlaymiz. Bolajonlar, albatta bu gulni o'zingiz yasab ko'rishingizni tavsiya qilaman, chunki bu gulimiz juda ham chiroyli. Mana bunday barg qismini ham tayyorlab olgan bo'lamiz. Barg qismini biz poya qismini yasayotgan paytda qo'yib ketamiz. Ana o'shanda bizning barglarimiz mustahkamroq bo'ladi. Har bir gulga ikkitadan barg qism qo'yamiz. Bitta qo'ysangiz ham bo'ladi, ikkita qo'ysangiz ham bo'ladi. Men hozir sizlarga ikkita barg qo'ydim.
Hozircha buni o'rab pastki tomonga tortib boramiz. Va ortiqcha tasmani qo'limiz bilan uzib tashlaymiz. Ana endi asosiy ishga o'tamiz. Barglarimizni bu g'ijim qog'oz bo'lganligi uchun bolajonlar sekin astalik bilan yoyib chiqamiz. Mana barglarimizni g'ijim bo'lganligi uchun avaylab yoyamiz. Mana shunday holatga keladi. A gullarimizni esa gul qismlarini qo'llarimiz yordamida ochiltirib qo'yamiz. Bolajonlar, hammasini ham ochiltirmaymiz, chunki g'unchasi bo'ladi gulni. Mana ko'rdingiz? Ozgina daqiqani ichida mana shunday ajoyib gul hosil bo'ladi. Va bu gullarni biz bemalol bayram kunlari o'z yaqinlarimizga, onajonlarimizga, buvijonlarimizga, hattoki sevimli ustozimizga ham bersak, ular juda ham xursand bo'lishadi. Chunki bu gullarni biz o'zimiz, o'z qo'limiz bilan yaratdik. Bizni mehnatimiz singdi va ajoyib ko'rib turganingizdek, xuddi jonli gulga o'xshagan gullar hosil bo'ldi. Sizlarga ham yoqdimi bolajonlar? Menga ham juda yoqdi. Bunday sovg'ani kim ham olishni istamas edi? Ayniqsa sizning qo'lingizdan. Albatta bu gulni o'zingiz darsdan so'ng bo'sh vaqtingizda yasab ko'ring. U albatta sizga yoqadi. Bolajonlar, bugungi darsimiz aynan gullar mavzusi bo'lganligi uchun sizlar bilan mana shunday bejirim va chiroyli gulni yasashni o'rgandik. Ana endi bugungi mavzuyimizdan olgan bilimlaringiz asosida mustaqil topshiriq bersam, bugun sizlar bilan manzarali daraxtlar va gullar haqida tanishib o'tdik. Qachon ekiladi? Qanday ekiladi? Nima uchun ekish kerak? Mana shu savollarni barchasiga javob oldik. Mana shu o'rganganlaringiz asosida sizlarga sizning ko'changizda qanday manzarali daraxtlar o'sadi kabi savol bilan murojaat qilmoqchiman. Bunga og'zaki javob bersangiz ham bo'ladi. Yashil devor hosil qilish uchun qanday manzarali butalar ekiladi? Maktab gulzorida qanday gullar bor? Maktab gulzorida qanday gullar bor degan savolga siz o'zingizni ustozingizdan so'rasangiz yoki biror bir ustozdan so'rasangiz albatta yordamlashishadi. Atirgul qanday parvarish qilinadi? Bu haqida yozib, rasmini daftaringizga chizib qo'yasiz. Bolajonlar, berilgan mustaqil topshiriq sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa va bugungi mavzuyimiz sizlarga qiziqarli bo'lgan bo'lsa va yoqqan bo'lsa, men sizlar bilan keyingi tabiatshunoslik darsida ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Xayr, sog', salomat bo'ling. Bonjour mes super élèves et bonjour mes petits flacons. Assalomu alaykum mena, jajji, bilog'on o'quvchilarim. Je suis votre professeur de français. Men sizni fransuz tili fani ustozingizman. Mes élèves, comment ça va? Comment allez-vous? Comment marche vos études à l'école? Maktabingizda o'qishlaringiz yaxshimi? Est-ce que vous avez préparé votre devoir à la maison? Uyga vazifalarni tayyorlab keldingizmi? Et voilà, aujourd'hui, on a le cours de français pour la troisième année. Bugun 3 sinflar uchun fransuz tili darsini boshlaymiz. Mes élèves, habillez-vous chaudement aujourd'hui? Issiqqina kiyinib keldingizmi? Parce que il neige. Parce que il fait froid. Bon, j'espère que vous allez en bonne santé. Men ishonamanki, siz sopa-sopsiz. Bon, si vous êtes prêts, on y va. Commençons notre leçon. Comme toujours, aujourd'hui, on va vérifier et répéter votre devoir à la maison. Mes élèves, à la leçon passée, nous avons appris avec vous quel thème. Bon, bravo! Quel sport tu fais? Sen qaysi sport turi bilan shug'ullanasan? Mavzuni birgalikda o'rganganmiz. J'espère que vous avez bien préparé votre devoir à la maison.
Notre devise d'aujourd'hui, répétition c'est la mère d'étude ou bien répétition c'est la mère de connaissance. C'est mon oncle. Il est champion du monde. Il fait du courage. Il est beau et il est très fort. Bon, lisons cette question et répondons ensemble. C'est qui? C'est mon oncle. C'est qui? C'est qui? C'est Aziz. C'est qui? C'est mon oncle. Quel sport il fait? Il fait du courage. Il est comment? Il est beau et fort. Pourquoi il est beau et fort? Parce qu'il fait du courage. Çünkü o kuraj bilen şoğullengendigi üçün cüdayam gelişken hamda cüdayam küçülü. Bolajonlar o'tgan darsimizda fe'l fe'lidan keyin de predlogini ishlatilishi qay holatlarda ishlatadi de predlogi plus sport ya'ni sport so'zlari kelganda fe'l fe'lidan keyin de predlogini ishlatishni birgalikda mashq qilganmiz. Keling takrorlaymiz. Fe'l du sport. Sport bilan shug'ullanmoq. Sport so'zimiz morskoy rod le sport bo'lganligi uchun du ko'rinishini oldi. Fe'l du courage. Courage so'zimiz ham morskoy rod bo'lganligi uchun de predlog bilan tutashib du ko'rinishini oldi. Fer de la gymnastique artistique. Gymnastique artistique la ya'ni jinsi rod bo'lganligi uchun de la ya'ni de la ko'rinishiga ega bo'ldi. Fer de la boxe. Boks so'zi ham jinsi rodga oid bo'lganligi uchun fer de la boxe deb o'qidik. Bu qoidani hech qachon yodingizdan chiqarmang. Fer de plus sport. Fer de shug'ullanmoq. Keling birgalikda bajaramiz. Michel fait de lani qo'yasizmi, du'ni qo'yasizmi? Albatta birinchi so'zimiz karate. Chunki karate morskoy rod, shuning uchun Michel fait du karate. Anvar fait de la mı, du mı? Boks sözümüz jenski rotta. Şunun için Anvar fait de la boks. Julie fait du courage. Courage sözümüz morskoy rotga taalluqli. Şunun için du ko'rinishini olgan. Gülü fait de la gymnastique artistique. Çünkü gymnastik artistik sözümüz jenski rot. Şunun için Gülü fe de la gymnastik artistik deb o'qiymiz. Nikol fe du tennis. Tennis so'zimiz ham morskoy rodga oid, shuning uchun du ko'rinishini olgan. Nikol fe du tennis. Aujourd'hui on a unité 9, leçon 1, thème Kiva est une ville historique. Kiva tarixiy shahar mavzusini birgalikda o'rganamiz. Regardez attentivement. Aujourd'hui, on va apprendre à parler des villes historiques de l'Ouzbékistan. Az bolajonlar, bugun O'zbekistonning tarixiy shaharlari haqida gapirishni o'rganamiz. On va apprendre dialoguer sur les villes. Hamda shu shaharlar to'g'risida suhbatlashamiz. On va apprendre à utiliser correctement les formes du verbe aller. Aller fe'lini, tushlashni hamda uni undan qanday foydalanishni o'rganamiz. Maintenant, on va apprendre lexique du thème. Modern, zamonaviy, historique, tarixiy, visite, tashrif buyurmoq, ya'ni borib ko'rmoq, aller bormoq. Maintenant, nous allons lire ce dialogue. C'est Marc, c'est Emma. Écoutez et lisez le dialogue. C'est Tashkent et c'est Kiva. En vacances, je vais à Tashkent. C'est une ville moderne. C'est Marc. Il s'appelle Marc. C'est Emma, elle s'appelle Emma. Marc demande:
En vacances, je vais à Tashkent. C'est une ville moderne. Emma parle. Moi, je vais à Kiva. Kiva est une ville historique. Je m'intéresse à l'histoire. Beaucoup de touristes visitent Kiva. Mark ortağımız, Emma ortağımızga gapiryapti hamda so'rayapti. Mark ortağımız, Mark dostumuz, Emma dostiga gapirib beryapti. Ta'tillar davomida men Toshkentga boraman. Toshkent zamonaviy shahar. Qani, Emma dostimiz qaysi shahar to'g'risida gapiryapti? Men esa Xivaga boraman. Kiva est une ville historique. Xiva bu tarixiy shahar. Je m'intéresse à l'histoire. Men tarixga qiziqaman. Beaucoup de touristes visitent Kiva. Ko'plab turistlar Xivaga tashrif buyuradilar. Keling bolajonlar, dialogni, ya'ni suhbatni tagidagi savollarga birgalikda javob beramiz. Se ki yoki ki esti savol beramiz. Se mark. Se ki u bien. Ki es? Se Emma. Se quel ville? Se Bukhara. Non. Se Samarkand? Non. Se Tashkent? Oui, se Tashkent. Voilà, regardez bien. C'est le dessin de Tashkent. Quelle ville visite Emma? Regarde attentivement. Emma, quelle ville visite? Emma visite Kiva. Quelle ville visite Mark? Mark visite Tashkent. C'est compris? Bon, génial. Bukhara. Regarde attentivement et voilà, Bukhara, c'est une ville historique. Comment est Bukhara? Bukhara est une ville historique. Ici, il y a beaucoup de monuments historiques. La ville de Bukhara est le centre de la région de Bukhara. Bon, mes élèves, allons. Comment est Bukhara? Bukhara qanday? Bukhara est une ville historique. Bukhara bu tarixiy shahar. Ici il y a beaucoup de monuments historiques. U yerda juda ham ko'p tarixiy yodgorliklar bor. La ville de Bukhara est le centre de la région de Bukhara. Bukhara shahri Bukhara viloyatining markazidir. C'est Minare Kalyan. Voilà comme vous voyez. Minare Kalyan. Minare Kalyan se trouve à Bukhara. Kalyan minorasi Bukhara'da joylashgan. Bon, allons lire. C'est le Minare Kalyan. Bu Kalyan minorasi. Il est symbole de Bukhara. U Bukhara'ning ramzidir. Sa hauteur est de 47 mètres. Uning balandligi 47 metr ekan. Il est en brique. U yaltiroq, juda ham chiroyli g'ishtdan qurilgan. Amir Arslan Khan a fait construire le Minare Kalyan. Bolajonlar diqqat qiling. O'sha davrda Amir Arslan Khan tomonidan bu Kalyan minorasi qurilgan ekan. Kim tomonidan? Albatta Amir Arslan Khan tomonidan Kalyan minorasi qurdirilgan ekan. Son arxitekt e Ustabako. U uning binokori, ya'ni uni arxitektori Ustabako ekan. Buni albatta yodlang. Comment est Paris? Paris est une ville historique et moderne. Paris qanday? Paris bu zamonaviy va tarixiy shahardir. Ici, il y a beaucoup de monuments historiques. U yerda juda ham ko'p tarixiy yodgorliklar bor. Paris est la capitale de la France. Paris, Fransiyaning poytaxtidir. Et voilà comme vous voyez, ce sont les dessins de Paris. La Tour Eiffel est le symbole de Paris. Et voilà comme vous voyez, c'est la Tour Eiffel. Elle est en fer ou mustahkam metaldan qilingan. Elle se trouve près de la Seine. U Sena daryosini bo'yida joylashgan. Notre-Dame de Paris, elle est très ancienne et jolie.
Voilà, comme vous voyez, c'est Notre-Dame de Paris. Bu Paris'nin ibadethanesidir. Notre-Dame de Paris est très ancienne et jolie. Notre-Dame, judayam kadimi va juda chiroyli. Elle se trouve sur l'île de la Cité. U Cité kolini alle. İş harakatini bildiruvchi alle fe'li bu bormoq deb tarjima qilinadi. Je vais à. Tu vas à. Il elle va à. Nous allons à. Vous allez à. Il elle vont à. Aziz bolajonlar, alle fe'lini siz juda ham yaxshi bilasiz. Keling birgalikda buni takrorlaymiz. Men boraman, je vais. Sen borasan, tu vas. Il elle va. U boradi. Nous allons, biz boramiz. Vous allez, sizlar borasizlar. Il elle vont, ular boradilar. Har doim alle fe'lidan keyin bir shaharlarning nomi kelganda a deb o'qiymiz. Je vais à Samarkand. Je vais à Paris. Je vais à Notre-Dame de Paris. Je vais à Kiva. Je vais à Antijan. Çünkü biz bilamiz, shaharlarning nomi kelganda a predlogini ishlatamiz. Et voilà, mes élèves, à la fin de la leçon, je vous donne le devoir. Regarde attentivement. Activité 1, 2, page 52. Observez et complétez les phrases. İlgi ikinci betdagi birinci ikinci mashqlarni diqqat bilan kuzating va gaplarni to'ldiring. Apprendre la conjugaison du verbe aller. Aller fe'lini, ya'ni bormoq fe'lini albatta tuslashni o'rganing. Hozirgi zamonda tuslashni o'rganing. Apprendre à parler de la ville historique. Bolajonlar, bizning O'zbekistonimizda tarixiy shaharlar juda ham ko'p. Tarixiy shaharlarimiz to'g'risida gapirishni albatta o'rganib keling. Hamda ustozingizga chiroyli qilib gapirib, 5 baholarni oling. Et voilà mes élèves, mes super élèves. La leçon est finie. Merci beaucoup pour votre attention. J'espère que vous êtes capables, vous êtes bons, vous êtes super super super. À plus tard, à la leçon prochaine, chers élèves.